umuman foydasiz. Yurak sıkar reklamalar joningizga tegdimi? Televizor qarshisida bolalaringiz nimalarni ko'rayotganligi sizni xavotirga solayaptimi? Unda albatta yangi revolyutsion mahsulot bilan tanishish vaqti kelibdi. Smersi. Smersi platformasida joylashtirilgan barcha videolar bu internet olamidagi eng foydali videolardir. Undagi videolar sizning kundalik hayotingiz uchun foydali bo'ladi. Qolaversa islomiy roliklar hamda sizni jamiyatda o'rningizni aniqlab beruvchi videolarga to'la. Smersi farzandlaringizni hamda katta yoshli odamlar uchun qiziqarli platforma tayyorlashni kuzatib turadi. Bugun internetda keraksiz informatsiyalarga to'la kontentlar ko'p va biz bu kontentlarni filtrdan o'tkazish qay darajada muhimligini tushunishimiz kerak. Smersi qanday yordam beradi deysizmi? Smersi kontentni filtr qilishda yordam beradi. Ya'ni bu bilan oilangiz ongini zaharlaydigan kontentlardan o'zini ehtiyot qilgan bo'ladi. Har safar internet sahifalariga kirganingizda keraksiz reklamalar hamda ziyoni tegishi mumkin bo'lgan programmalarga o'ting deb e'lonlar chiqib to'ydiradi. Bularning bari sizga negativ ta'sirini o'tkazadi va eng dahshatlisi farzandlaringiz ongini zaharlaydi. Smersidagi ma'lumotlar nafaqat foydali va qiziqarli, balki de xavfsiz va mazmunlidir va bular tez kunda sizning televizorlaringizda hamda qo'l telefonlaringizda bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Va la aqibatu lil muttaqin was-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala dualarımızı icabet etsin, günahlarımızı mağfira kısın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in rahmeti hususta olup oraya dersimizi devam edeceğiz. Bugün inşallah birinci bab, zayıflarga bo'lgan rahmeti degan bobga nihoyasimiz. Mana şu bobda 7 ders kıldık, mana bugün 7 ders bo'ladi. Bu ummatning zayıf toifalarga Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ko'rsatgan rahmetini o'rgandik. Bu ümmetinin zayıfları degende yaşlı ulu insanlar, yaş bolalar, ayollar, hizmetkar kullar, fakirler. Ben bugün 7. dersimiz, başıge musibet düşken, başıge bir ağın kün düşken kişilerge bugün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in rahmeti. Usman ibn Affan raziyallahu anhu şunu dedi. Allah'a kasem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bilen seferde hem, hazarda hem bir gibi olduk. Uzak kasallarimizni, bemorlarimizni ziyorat qilar edi, janozalarimizga qatnashar edi, janglarda biz bilan birga edi va bizni oz yoki ko'p narsa bilan lekin albatta siylar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatni boshlig'i edi, davlatni rahbari edi. Shu bilan birga ummatni oddiy kishilar bilan birga kun kechirar edi. Ularga yaxshi kun keladimi, yomon kun keladimi, issiq bo'ladimi, sovuq bo'ladimi, och bo'ladimi, to'q bo'ladimi, doim ular bilan birga edi. Shuni o'zi siz bilan bizni bir mulohazaga olib chaqirishlik kerakki, Rasululloh qanchalik rahim shafqatli bo'lgan. Odatda rahbar bo'lgan, boshliq bo'lgan odam xalqdan uzoqroqda, balatroqda turadi. Shuning uchun nima bilan nafas olyapti, nima bilan kun ko'ryapti, bu narsalardan xabar bo'lmaydi. Lekin Rasululloh Alloh taoloning olamlarga yuborgan rahmati edi. Biror bir odam kasal bo'lsa, bu mana kasallik, odam borki, issiq jon borki, boshida bor narsa, kasal bo'lishi bor. Agar biror bir sahoba kasal bo'ladigan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni ziyorat qilishlikka shoshilar edi. Qarang, davlat rahbari bo'lishiga qaramasdan, payg'ambar bo'lishiga qaramasdan, ishini, tashvishini ko'p bo'lishiga qaramasdan mana shu kasalni ziyorat qilishlikni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam paysalga solmasdi. Bu ziyorat majburiy, haligi o'zi xohlamasdan majbur borilayotgan ziyorat emas edi. Balki musulmonning haqqi edi. Kasal bo'lib turgan odam ikki og'izining gapga muhtoj bo'ladi. Ikki og'izining so'ziga zor bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kasalni ko'rishlikni musulmonning musulmon ustidagi haqqi deb biladi. Imom Buxoriyning sahihlarida keltirilgan hadis, Imom Muslimda ham keladi bu hadis. Rasululloh aytadilar, haqqul muslimi alal muslimi xomsun. Musulmonning ikkinchi musulmonda, bir musulmonning ikkinchi musulmondagi haqqi 5 ta. Bu haq bajarilishligi shart. Raddus salam. Salom berganda unga alik olishlik. Va iyadatul marid. Bemor bo'lganda borib uni ko'rishlik.
Vattiba'ul cenayiz, cenazalarga ergeçlik. Ve icabatul da'va, çakırgen bosa labbeyde barışlık. Ve taşmitul atis, eğer aksi olsa, elhamdülillah dese, yarhamuki Allah deyişlik. Bu Müslümanın Müslümanlığı hakkı. Mana ana şu kasanı ziyaret kılıçlık, Müslümanın Müslümanlığı hakkı iken, deme peygamberimiz şu hakkını ada kılıçlıkla şaşırır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana şu kasanı ziyaret kılıçlığı bilen birinciden beymarını kadirleştiğini bildirmek için olar dedi. İkinciden şu gamiga şerik ekenliğini bildirmek için olar dedi. Üçüncüden yaş görüşlüğünü bildirirdi. Törtüncüden karındaş uğurlarını bana şu kişinin beymarlığı sabır kılıp onge bir razı buluşlukla ündürdü. Hem de kasalına körgeni gelirken biz de acayip de hele bir adam kasal olsa benimce hemen başlatken olsa gerek. Borup kasalda aldı oturup rasa lakılıyımız. Bir takat kılıp yedirmek için ketmeyimiz. Hele kasal özü kasal. Kelip köçedeki taşmışlardan yapıramız. Hele ki özü ezilip durken adamı yani ezip bir çin avukatını yemezsen çıkmayımız. Öşeki ziyaretçilik toğdur yanından turup çıkıp geçtik mecbur oldu Ali Kasal. Yani turup çıkıp geçse ki adamlar kemiğe koysa. Yani şu kesanlı beymarını ziyaret kılıçlıydı adamı buradalık aldığını uzak oturur mıydı? Hala hala soruladı, hakkıya dua kılanadı. Ve bana şu beytabliki tüfeğli, eğer sabır kısa Allah'dan kanaka acil varlığını esledi, turup getirdi. Yani kana buradan bir takatı tutturmasıyla dese makladı. Otur oradı. Çünkü kesal körgeni buradayken, yani şu kesal körüşlüydü sünnetini hem bileydi. Beymarını ziyaret kılışıydı, sünneti var, adabı var. Eğer şuna kısa, biz kesek kursan buradı, bu dilimize oturmayın dedi. Topkana peşer, bire duvarlar çıkıp getirdi dedi. Endi agar aksincha bo'lsa chi? Demek payg'ambarimiz bemorni ziyorat qilgani kelgan paytda unga mana shu kasalligi tufayli agar u sabr qilsa, jazobaga tushmasa qancha ajr borligini gapiradi. To'g'rida odam kasal bo'lib turgan paytda, joni qiynalib turgan paytda agar sabr qilsangiz, mana shu kasallik tufayli Alloh gunohlaringizni yuvadi desa, ha, mukofot bor ekan deydida, kasalini yengishligi yengilroq bo'ladi. Böyle bir ertelik alıyor. Siyasatta ki bu kemiketi de yapıştırdı olmuyor. Umbul Ara raziyallahu anh'a aytadı. Men kesal bulganımda Resulullah beni ziyaretimge keldi de menge şundaydı. Abişireyye Umbul Ara fe inne maradal muslim yudhibullahu bihi hatayahu kema tudhibun naru habasat zahabi vel fiddati. Ey Umbul Ara kursan bulayım. Mo'minning kasal bo'lishi. Albatta ana shu sababli Alloh uning xatolarini ketkizadi. Xuddi o't oltin bilan kumushni kirini ketkizganidek. Demak, bemorligi ham o'zini foydasiga bo'lyapti. Shuni eslatgan paytingizda boyagi mashaqqatda turgan bemorni qiyinchiligi biroz yengillaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kasalni ziyoratiga kelarkan bunga ko'rsatgan rahmat shafqatidan uni haqqiga duo qilar. Juda ko'p duolari bor, bittasini aytib o'tamiz. Oyisha roziyallohu anhadan rivoyat qilinadi. Bu hadis Imom Buxoriydan. Rasululloh duo qilardi. Adhibil bas, Robbin nas, ishfi va anta shafi, la shifaa illa shifauk, shifaan la yughadiru saqama. Insonlarning Robbisi qiyinchilikni ketkizgin, ya'ni kasalni ketkizgin, shifo bergin. Sen shifo beruvchisan. Kasallikni qoldirmaydigan senin shifoyingdan o'zga shifo yo'q. Payg'ambarimiz bemor odamga shafqatli bo'lgan ekan. Boshiga musibat tushgan odamga shafqatli bo'lgan ekan. Mana shu kasal odamga shariat hukmlarini bajarishlik, agar og'ir keladigan bo'lsa, shuni yengil qilishni xohladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Agar kimdir kasalligi tufayli bir shariatda ishini qila olmayotgan bo'lsa, yana bir boshqa bir odam qalasan shuni deb majbur qilayotganligini eshitsa, payg'ambarimiz qattiq g'azablanadi. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Bu hadis Imom Abu Dovudda. Safarga chiqdi deydi. Bir kishini boshiga tosh tegdi, yorildi. Va ertalab ixtilom bo'lib qopti. O'zini hamrohlariga
başım yorulgan, g'usl qilishlikda o'rniga tayammum qilishlikka menga bir ruxsat topasizlarmi yengilik dedi. Hamrohlari aytishdi, suvga qodirsan, suv bor, g'usl qilasan deyishdi. Shu odam g'usl qildi, shu g'uslni tufayli halok bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldiga kelib, mana shu ishni xabarini berishganida payg'ambarimiz aytdilar, qataluhu qatalahumulloh. Ey Alloh o'ldirgunlar, o'ldirib qo'yishibdi-yu. Axir bilmasalar so'rashmaydimi? Axir bilmaslikni bilmaslikning davosi savol-ku dedi. Unga tayammum qilishi mumkin edi. Ana shu jarohat yetgan joyini baylab shunga bir mas tortishligi kifoya qilar edi. Deb payg'ambarimiz bo'yiga fatvoni bilmasdan aytib o'ldirib qo'ygan odamlarni payg'ambarimiz qotalohumulloh, Alloh ularni halok qilsin dedi. Hozirda ham ayrim odamlar bor. Bir masalani ikkita javobi turgan bo'lsa, faqat qiyinini gapiradi odamlar. Rasulullohning sunnati ayni teskari bo'lgan bunga. Agar bir masalada ikki xil yechim bo'lsa, ikki xil yo'l turgan bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam doim yengilini olgan. Modomiki gunoh bo'lmasa. Tushunarliga? Ana shu odamlar nimaga shariat faqat qiyin hukmlarni aytaveradi odamlarga? Nima sabab bunga? Bilimsizligi. Rasulullohning sunnatidan, Rasulullohning siyrati mutohharasidan bexabarligi. Agar payg'ambarimiz yaxshiroq taniganida payg'ambarimizga ergashar edi. Rasululloh doim ummatiga yengil narsani aytgan. Qaytarib aytamiz. Ikkita ishdan bittasini ixtiyor qilishlik turgan bo'lsa, payg'ambarimiz ummatiga yengilini olgan, modomiki gunoh bo'lmasin. Handaq kunida mana kasal odamga payg'ambarimiz rahmatini ko'ring. Sa'd ibn Mu'oz roziyallohu anhu mana shu ko'hriga nayza sayilib, bir necha marta kuydirib, yopishib qo'ygan qaramasdan qon og'urdi. Madinaga olib ketishdi. Masjidun Nabaviyda Rufayda ismli bir ansoriy ayolga payg'ambarimiz buyurdi, Sa'd ibn Mu'ozga qaradi. Chunki bu ayol mana shu ishga boshqalardan mohirroq edi. Nomahram erkakka nomahram ayolni qarashligi ruxsat berdi. Chunki mana shu ishda Sa'd ibn Mu'ozga qarashga loyiq haqli odam Rufayda edi. Bu begona ayolni begona erkakka qarashligida payg'ambarimiz harajni ko'rmadi. O'zi mumkin emas. Lekin holat bemor shuni talab qilib turgan paytda payg'ambarimiz bu harajni qo'ygani yo'q. Mayli qaror bo'lsin. Yana kasalga bo'lgan shafqatimi payg'ambarimiz? Men shu ruku qilganim kelyapman, o'tirib o'qsa yo'q bo'lmaydi dedi. Ruku qilasan. Musulmonmisan? Joning chiqsa ham qilasan. Qilishing kerak. Qanday namoz, rukusiz namoz bo'ladi? O'rni 6 ta farzdan bittasi yo'q. Noto'g'ri. Ha, qo'lidan kelsa, agar quvvati yetsa qilsin. Lekin shariatda akalar yengillik bor bunday mashaqqat egalariga. Shuning uchun dinda odamlarga qatirib gapirib, odamlarni qiyinchilikka tiqib qo'yayotgan odamlar Rasulullohning siyratidan bexabar ekan. Rasulullohning rahmatidan bexabar ekan. Bir marta gaplashsiz, qaytib gaplashsiz kelmaydi o'sha odam bilan. Eshitib tursang, hamma qilayotgan ishing gunoh, hamma qilayotgan ibodating ikki pul, xullas sen hech kim emassan. Haligini oldi ko'rib turib, "Ey, musulmonmikanman o'zim?" degan. O'zi. O'zi ham amal qilyaptimi shu narsaga? Musibat egalariga payg'ambarimizning bo'lgan rahmati. Bir kishini, bir yaqin kishisi vafot etadigan bo'lsa, albatta bu kishi uchun mashaqqat, musibat. Hammani boshida bor. Otasi o'ladi, onasi o'ladi, bolasi o'ladi, yaqini o'ladi. Bu musibat albatta bor. Mana shunday kishilarga payg'ambarimizning rahmati qanday bo'lgan? Abdulloh ibn Ja'far roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Ja'far ibn Abi Talibning o'g'li. Ja'farning shahidligi haqida xabar keldi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ja'farning oilasi boquvchidan ajrab qoldi. Oila boshchisi shahid bo'ldi. Ularga yetgan musibatni qattiqligidan Ja'farning oilasi ovqat qilishligi ham xayoliga kelmay qoldi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qo'shnilarga qarab isnauli ali Ja'farin ta'aman faqat atahum amrun yashghaluhum. Ja'farni oilasi uchun ovqat tayyorlab berib turinglar. Chunki ularning ushiga bir ustiga bir ish keldi. Shu ish bilan ovora bo'lib qolishdi dedi.
mayit egalari boshiga kelgan musibat tufayli ovqat qilishlik ko'niga sig'may turgan paytda payg'ambarimiz ularga shafqat ko'rsatib, qo'shnilariga ovqat qilib chiqarib turinglar dedi. Bizda issiqlik chiqarib qo'yish deyiladi. Bu bidiyat, bu yo'q narsa. Mumkin emas bu. Qozon yo'q ekan, mana shuni. Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buyuryapti. Endi ikkinchi tomonda olishimiz kerak. Odam chiqqan, mayit chiqqan xonadonda qozon ostida bo'lmaydi deyotganda bu eskilarimiz xato qilyapti. Bo'ladi. Faqat ko'niga sig'maganligi uchun osishmaydi. Endi bu yangilarimiz chiqarib bo'lmaydi bidiyat deganda bular ham noto'g'ri gapiryapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buyuryapti musulmonlarga. Bu kamoli payg'ambarimizni mana shu mayit ahliga bo'lgan rahim shafqatidan edi. Shuning uchun nima deydi? Kaltada mana uchun ishlaganimiz, bir yo'l Makka bu yoqni ushlab olamiz. Kaltada bu uchun ishlaganimiz, bu yoqni ushlab olamiz. O'zi ikkalasi ham bitta kaltaga edi. Qayerda ushlasangiz ham kaltaga edi. Ilmsizligimizdan avvalgilar bilan keyingilar o'rtasida ixtiloflar kelib chiqyapti. Endi ilmni qaraydigan bo'lsa shu ixtilof bo'lmaydi. İhtilaf bo'lmaydi. Endi haqiqiy yordam mayit egalari uchun. Bu faqat ovqat bilan bo'lmaydi. Ularni ko'nglini ko'tarishlik bilan. Ularga yetgan musibatga sabr qilishga chaqirishlik bilan. Allohni bergan kuniga rozi bo'l degan narsani berishlik bilan bo'ladi. Rasululloh birovlar janozani o'qigan bo'lsa, haziyada qatnashgan bo'lsa, mana shu mayitni qarindoshlariga ko'nglini ko'taradigan bir kalimani aytardi. O'rgatardi. Rasul aytadilar. Bu hadis Imom Muslimdan. Ma min muslimin tusibuhu musibatun fayaqulu ma amarahullohu inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Allohumma ajurni fi musibati va akhlif li khayran minha illa akhlafallohu lahu khayran minha. Rasul aytadilar, qaysi bir musulmonga bir musibat yetsa, bas bu banda Alloh unga buyurgan so'zni aytsa, inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Albatta biz Allohning mulkimiz, yana Allohning huzuriga qaytarilguchimiz desa va Parvardigor, meni mana shu musibatimda menga ajr ber va undan keyin menga undan yaxshiroq narsani ber desa, Alloh ana shu narsani beradi dedi. Musibat yetdi. Moliga, joniga inna lillahi inna ilayhi roji'un dedi. Parvardigor shu musibatga sabr qilganimga ajr ber va mana shu mendan olib qolgan narsani uniga yaxshiroq narsani ber desa Alloh albatta beradi dedi. Odatda musibat kelganda erkaklardan ko'ra ayollar ko'proq jazavaga tushadi. Ko'proq norozilik so'zlari mana shularning tilidan chiqadi. Chunki payg'ambarimiz ayollarga ham musibat yetgan paytda sabrli bo'lishlikka ularni doim chaqiradi. Abu Said al-Hudriy roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Bir to'p ayollar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga kelib, "Ya Rasululloh, erkaklar bizni yengib qo'yishdi" dedi. Ya'ni doim siz bilan birga erkaklar. Safarda ham, jangi jadalda ham sizning suhbatingizda ko'proq o'tirishadi. Bizga vaqt bo'lmayapti. Biz uchun ham bir vaqtingizni ajrating dedi. Shunda payg'ambarimiz ularga ma'lum bir kunini belgiladi. Ana shu kun kelganda ayollar to'planishdi. Rasululloh ularga nasihat qilib shunday dedilar. Imom Buxoriydan va Muslimdan bu hadis. Ma minkunna imro'atun tuqaddimu salatatan min waladiha illa kana laha hijaban minan nar. Faqalat imro'atun va ithnani. Faqal va ithnani. Sizlardan qaysi bir ayol dedi. O'zining farzandlaridan 3 tasini muqaddam qilsa, ya'ni 3 ta bolasi o'lgan bo'lsa, 3 ta bolasini ko'mgan bo'lsa, bas ular mana shu ayol uchun jahannam olovidan hijob bo'ladi dedi. Qarang, 3 ta bolasini yo'qotib o'zi qanaqa bir aziyat chekib, qanaqa bir musibatda turibdi bu ayol. Mana shu ayolga shafqatini ko'ring, bashoratini ko'ringki, kimda 3 ta farzandi o'tgan bo'lsa, 3 ta farzandini ko'mgan bo'lsa, mana shu uchala farzandi jahannamdan parda bo'ladi dedi. Ikkita bo'lsa-chi, yo Rasululloh deb so'radi bir ayol. Payg'ambarimiz ikkita bo'lsa ham dedi. Ko'ring, qalbidagi shuncha bir og'riq alamda turgan ayolga shunday bashorat berilyapti, xursand bo'lyapti mana shu ayol. Allohning bergan kuniga rozi bo'lyapti. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat. Bir ayol keldi-da o'g'li bilan.
Ya Resulullah, bana oğlum dedi. Bemor, havatır demen, bundan bunun üçte balamı kömgen ben dedi. Görün, bu bala, üçte balasını kömgen. Özü yüreği alınıp koygen. Yani bu törünçü balası yani bemor kopturup da. Musibette, meşakkatte, havatırda. Bu yan böyle kalan mekin de havatır yapıp durgen de peygamberimiz ettiler. لَقَدْ اِخْتَدَرْتِ بِخِذَارٍ شَد۪يدٍ مِنَ النَّارِ Tahkik, özünüzünü cehennem otudan müstahkem korgan bulan ora babsız dedi. Özünüzü cehennem otudan müstahkem korgan bulan ora babsız dedi. Şu musibeti, şu ten halatı durgen ayağını, köyünü köterdi peygamberimiz. Yani bu törüncü burası ölüp kasayam, boyaya getirilen başarat bu ayağını kalbine teskin veren. Resulullah vakiye insan böyle. Mutlak yığılışı mümkünmez. Oğuz ile ödüş kırmıyla. Mümkünmez hakele. Adamlar kalam ediyen işte büyürüme gel. Resulullah vakiye adam böyle. Eğer bir kişiye musibet etken bulsa, Müslümanlarını cezadaki suçtan kaytarardı. Bakır çakır kılıp yığılışıdan kaytarardı. Ama musibette ağırlığını bilgenle giden haddan aşmayan yığılığı ruhsat verirdi. Çünkü Peygamberimiz atkenler, Allah Ta'ala köz, yaşı üçün, kalp, kaygısı üçün azablamaydı. Belki manabı üçün azablaydı Peygamberimiz tınanı körsatken. Köz, yaşlanışı tabii hal. Resulullah'ın oğlu İbrahim vefat kıyken de Peygamberimiz yığılırken. Közden yaş akışlığı, kalbine kaygırışlığı yığılırken insan günahkar bu muydu? Ama cezabıya düşüp, tılı bilen Allah'a nakış bugün sözlerde yapırken de günahkar bu olaydı. Abdullah ibn Haram raziyallahu anh'ı Uhud'da şahit buldu. Şimdi cüde bir hunik görünüşte katıl kılın geldi. Oğlu Cabir atasının yüzünü açıp görmesi yok geldi. Adamlar kaytar işte. Koy körme, peygamberimiz kaytar, körsün dedi. Sonra Cabir raziyallahu anh'ı dedi. Ammam Fatime kattı yığılıp yubardı dedi. Şimdi peygamberimiz ettiler. Tabikine, evvela tabikine. مَا زَالَتِ الْمَلَائِكَةُ تُضِلُّهُ بِأَجْنِحَتِهَا حَتَّى رَفَعْتُمُوهُ Yığla İslam, yığla İslam bağlıdır. Yerden kötü günlerce kadar farıştalar kanatı bile onge sayak durdu dedi. Otasını cenneti yekenliğine Resulullah'tan eşitti. Ecabır dedi. Allah hiç kimge doğrudan doğru sözle gelmez. Ama sizi otezge cennette Allah bevasıda doğru gelirdi. Otasın bana şimdi şahit bol yotkeni körüptür, musibet çekip durüptür. Lekin bunun arkasında kanaka bir başarat balıgını eşitip cevabı kursan boldu. Ben de tıla tıla yine dedi Allah, otezge. Otez aittı, parvardigar beni kaytar dünyaya dedi. Allah aittı, benden söz gitken, bu yerge kegenler de arkaya kaytar mıyım ben dedi. Onda bosa dedi otez, benim topken saadatımı, beni topken halatımı, başaratını verdi dedi. Mana shunday bir otasini yo'qotib turgan yosh yigitcha edi. Otasining qarzlari ko'p edi. Singillari qolgandi kichkina. Endi hammasi Jobirning yelkasiga qolyapti. Shunday musibat chekib turganda ko'ning ko'tarishini ko'ring. Otasi jannatga kirdi. Alloh to'g'ri gapirdi. Mana shunday bir manzilatga yetdi dedi. Abdulloh ibn Sobit roziyallohu anhu vafot etdi. Shunda ayollar ovozini baloat ko'tarib yig'lashni boshlashdi. Payg'ambarimiz shu yerda turarkan Ibn Atik roziyallohu anhu ayollarni ovozini o'chirmoqchi bo'ldi. O'chiringlar ovozini. Payg'ambarimiz tek qo'ying ularni. Tek qo'ying dedi. Da'hunna fa iza wajaba fala tabkiyan mabakiyatun. Ularni hol qo'ying. Agar vojib bo'lgan narsa, ya'ni agar vojib bo'lgan bo'lsa, u uchun biron yig'lovchi yig'lamasin. Nima vojib bo'ladi yo Rasululloh dedi o'lim dedi. O'lim vojib bo'ldimi? Endi yig'lasang ham, yig'lamasang ham baribir. Shunda qizi otasini jussasini ustida turib sizni shahid bo'lishingizni umid qilaman dedi. Tayyorgarligingizni qilgan edingiz dedi. Ya'ni jangga chiqaman deb jihozini tayyorlab qo'yganda vafot etdi. Shahid bo'ldidan umid qilaman dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar albatta Alloh uni niyati yarasha ajrini mukofotini berdi dedi. Endi diqqat qilib turasizlar.
Sizler şahidlik deb nimani bilasizlar dedi payg'ambarimiz. Sizler şahidlik deb nimani bilasizlar dedi. Ular al-qatlu fi sabilillah. Allohning yo'lida bo'layotgan jangda qatl qilingan kishini dedi. Rasululloh aytdilar, shahidlik dedi. Alloh yo'lidagi o'lim topishdan tashqari 7tadir. Faqat jang maydonida o'lgan odamlar shahid emas. Undan tashqari yana 7ta o'rni bordi. Al-mat'unu shahidun. Vabo sababli o'lgan kishi ham shahid. Val-mabutunu shahidun. Qorni og'rib o'lgan odam ham shahid. Val-ghariqu shahidun. Suvda cho'kib o'lgan odam ham shahid. Va sohibil hadami shahidun. Devor ostidanmi biror narsani ostida bosilib o'lgan odam ham shahid. Va sohibu zatul jambi shahidun. Yon boshiga yara chiqib, mana shu yarasi ichiga yorilib o'lgan odam ham shahid. Va sohibul haraqi shahidun. O'tda kuyib o'lgan odam ham shahid. Val mar'atu tamutu bi jum'i shahidun. Qornida bolasi bilan o'lgan ayol ham shahid dedi. Mana 7ta o'rni. Jang maydonidagi shahodatdan tashqari. Mana shu aytilgan 7ta o'rindan oxirgisi qornida bolasi bilan o'lgan ayolning shahodat shahidlik martabasi beriga 6tadan ko'ra balandroq turadi. Imomi Navoiy mana shu Imom Navoiy shu hadisni sharhida aytadi. Bu o'limlar shahidlik deb e'tibor qilindi. Nima uchun? Chunki bu o'limda ularga azob, mashaqqat, qiyinchilik bor. Shuning uchun Alloh taolo mana shu chekkan azobini, qiyinchiligini shahidlik yetkazib qo'ydi. Mana shu qiyinchilik, mashaqqat sababli ularning oddiy o'limi ham nima bo'ldi? Undan tashqarichi shahidlikni sidq dildan so'ragan odam deyiladi. O'zini to'shagida yotib jim o'lsa ham o'sha maqomga yetadi deydi. Faqat sidq dildan so'ragan bo'lsin deydi. Ibn Hajar aytadi. Bundan tashqari yana bir 20 ga yaqin bir holatlar bor. Shunda o'lganlar ham shahid deyiladi. Masalan, biror ilonmi, chayonmi, zaharli gazanda chaqib o'lgan odam ham shahid. Biror bir yirtqich hayvonga yem bo'lib o'lgan odam ham shahid. Tog'dan pastga qulab o'lgan odam ham shahid. Tushunarlimi? Endi o'g'irlik qilyapti devordan tushib ketgan bo'lsa-chi? O'g'ri bilan chiqib urushib, uyga tushgan o'g'ri bilan chiqib urushib o'lgan odam ham shahid bo'ladi. Yuqoridagi keltirilgan ikkita misoldan ma'lum bo'ldiki, Rasululloh mayitni yaqinlariga yig'ilashga ruxsat bergan va ularga mana shu mayitlarga sabr qilganliklari uchun beriladigan ajrni eslatgan, ularni ko'ngillarini ko'targan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni musulmonlarni musibatlarida faqat kasal bo'lganida yo janozada janozalarida billa bo'lib boshqa payt beparvo tashlab qo'ymasa. Oddiy kundalik kelib ketadigan qiyinchiliklarda ham payg'ambarimiz musulmonlar yonida edi, ularga shafqat ko'rsatar edi. Quyidagi hadisni o'qiymiz. Abu Umoma Bohiliy roziyallohu anhu ansorlardan biri masjidda namozdan tashqari bo'lgan vaqtda o'tirgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirib, endi bo'yniga yib, bir g'amga berilib o'tirgan edi. "Ey Abu Umoma," dedi payg'ambarimiz. "Nimaga bu namozdan tashqari vaqtda o'tiribsiz bu ahvolda?" "Ya Rasululloh, g'amim ko'p, qarzlarim ko'p, qiylanib ketdim." "Kimi g'ami yo'q, kimi qarzi yo'q?" "Qarzi yo'q bo'lsa, chamasi olmayotgan haqqi bor. Bu ham g'am." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "men" deb turib cho'ntagidan chiqarib berib qo'yganida bu yaxshilik faqat Abu Umoma bilan cheklanadi. Qancha berganda ham bitta odam kelib tugadi. Ammo payg'ambarimiz haqiqatan Allohning rahmati edi. Abu Umomaga bir narsani berdi, bu narsa butun ummatga, qiyomatgacha yashaydigan ummatga nimasi bor? Foydasi bor. Agar ishonib e'tiqod qilsa. "Men sizga" dedi. "Afala uallimuka kalaman idza qultahu adhaballohu hammaka va qada anka daynak?" Sizga bir so'zlarni o'rgataymi dedi. Agar shu so'zni aytsangiz, Alloh g'amingizni ham ketkizadi, qarzingizni ham uzadi. Birodalar, so'z. So'z. Ha, o'rgating dedi. Rasululloh aytdilar, "Agar tong ottirsangiz
yoki kech kirgizsiz, ya'ni ertalab kechpay. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati dayni va qahri rijal. Mana shu duoni o'qing. Abu Umama aytadi, Allohga qasam deydi. Rasulullohdan shuni o'rganganim kunimdan boshlab ertaman ham kechpayt ham aytavordim, aytavordim. Alloh g'amlarimni ham ko'tardi, qarzlarimni ham uzdi dedi. Quruq gapga ya. Yo'q, o'sha duoni tinimsiz o'qidi, e'tiqod qilib aytdi va mehnatini ham qildi. Ayrim odamlarni qarasan, qarasan shu muammosini ko'tarish uchun faqat ishlaydi. Alloh bilan bog'lanmaydi. Ayrim odamni qarasiz, faqat Alloh bilan bog'lanadi, duoni o'qiydi, ishlamaydi. Mo qars ikki qo'ldan chiqqandek akalar. Bittasi Allohga bog'lanishlik, ikkinchisi sababi mehnati. Qiyinmi shu duoni yodlab qo'yishlik? Parvardigor, men sendan g'am-u qayg'udan panoh tilayman. Men sendan ojizlik va yalqovlikdan panoh tilayman. Men sendan qo'rqoqlik va baxillikdan panoh tilayman. Men sendan qarzlarga yengilib qolishdan va kishilarning qahriga qolishdan panoh tilayman. Qiyinmi? Qiyin. Qiyinmasdir. E'tiqod qilib, yurakdan ishonib qilishlik qiyindir. U ham qiyinmasdir. Mehnat qilish qiyin. Tushunarlilarga akalar, ukalar. Allohga bog'lanamiz, qo'limiz nimada? Mehnatda. Abu Said al-Hudriy roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida bir odam meva savdosi bilan shug'ullanib, katta qarzga kirib qoldi. Biz tilda bankrot oldi. Endi bu qarzdorga ko'rsatgan rahmatini ko'rdi. Rasululloh tasaddaqo alayhi, unga bir sadaqa qilinglardi. Odamlar pul yig'ishib berdi. Yig'ishib berdi, bu pul yetmadi. Shunda haqdorlarni chaqirib turib, to'plangan molni berib, xudu ma vajattum laysa lakum illa zalik. Mana shu borini olinglar, sizlarga bundan boshqa narsa yo'q dedi. Ya'ni qolganini? Yo'q, unaqa demadi. Uni sizlar aytdinglar. Chunki agar qolganini kechinglar desa, qarzdorga rahmat bo'ladi, haqdorga zulm bo'lib qoladi. Odatda faqat kambag'al yaxshi, boy yomon bo'lar edi-ku esir paytida. Kim bizi do'stlarimiz desa, kambag'allar, batraklar, negirlar, proletarlar, kim bizi dushmanimiz desa, boylar, millionerlar deylardi. Boy ham musulmon, u ham mehnat qilib pul topgan. Kechinglar desa, haqdorga zulm bo'ladi. Ammo payg'ambarimiz rahmatini ko'ring. Imom Navoiy mana shu hadisni sharhida aytadi. Sizlarga bundan boshqa hech narsa yo'q degani, borini olib turinglar, qolganiga muhlat beringlar degan. Bu o'rinda ikkala tomonga payg'ambarimiz rahim qildi. Bularga molini bir qismini berdi. Qarzdorga ozgina muhlat olib berdi. Allohning rahmatida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, birodarlar, qolganini kechi yo'q. U ham ariqdan nima bilan sepka bilan tutib olmagandir pulda. U ham qiynani topgandir. Rasulullohning rahmati bizdan faqat rahmat bir tomonga bo'ladi-da. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam musibat egalariga, mashaqqat egalariga bo'lgan rahmati, ya'ni musulmonlar Makka-i Mukarramadan Madina-i Munavvaraga hijrat qilganda ham yaqqol ko'zga tushadi. Chunki muhojirlar Makka'dan chiqib kelarkan mol-u mulklarini, uy joylarini, bor budlarini, vatanlarini, diyorlarini, tug'ilib o'sgan joyini tashlab chiqishgan. Bu katta musibat bu, yurtidan quvilishlik. Nima uchun chiqdi bular? Alloh va Rasulining roziligi uchun. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Sirot ko'prigidan birinchi bo'lib kim o'tadi deganida fuqaro ul muhajirin, muhojirlarning faqirlari deb bashorat bergan. Ya'ni ana shu mashaqqatda turganda payg'ambarimiz shuni ko'rni ko'tarayaptiki, rozi bo'lyapti. Boshqa bir rivoyatda aytadilar, inna fuqaro al muhajirina yasbiquna al aghniya yawm al qiyamati ila al jannati bi 40 khalifa. Muhojirlarning faqirlari jannatga qiyomat kunida boylardan 40 yilga o'zib ketadilar. Nima sabab? Kambag'alligi sababli. Boylar nima kech qoladi? Dunyosini kattaligi, hisob-kitobda uzoq bo'lishligi bilan. Demak, kambag'alda kambag'al bo'lib turganligiga ham payg'ambarimiz rozi qilib qo'yadi sollallohu alayhi vasallam. Chunki qo'lda dunyosi katta bo'lmagan akalar xursand bo'linglar. Siz bilan bizning hisob-kitobimiz nima bo'ladi?
Endi qo'lida davlati bor akalar, sizlar ham xursand bo'linglar, shu dunyolar bilan oxiratni sotib olishing mumkin. Abdurrahmon ibn Af, Usmon ibn Affon, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu dek saxovatli boy bo'ladigan bo'lsa, oxirida hisoblansa bularning ajri ulug' bo'ladi. Suhayb ar-Rumiy Makkaga kelganda bo'lgan. Makkada hijrat qilib chiqib kelayotganda mushriklar to'sib olishadi. To'xta deysha. To'xta, sen kelgin deding. Bizning shaharga kelib boy bo'lding. Endi pulni olib chiqib ketasanmi? Suhayb ar-Rumiy shu yerda dunyosini o'ylasa qolish kerak, Allohdan o'ylasa chiqib ketish kerak. Agar shu dunyoyimni sizlarga bersam, qo'yavorasizlar meni? Qo'yavoramiz. Falon joyga berib ketganman dedi, qo'yavorishdi. Mana endi mana shu bori dunyosini, moli dunyosini, borini tashab chiqib kelganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidda o'tirgan edi. Hali hech kimga aytgani yo'q bo'lgan ishdi. Shunday kelganida Rasulullah kishini ko'rib, Robihal bay'u ya Abu Yahya. Robihal bay'u ya Abu Yahya. Robihal bay'u ya Abu Yahya. Ya Abu Yahya, savdo foydali bo'ldi. Savdo foydali bo'ldi. Savdo foydali bo'ldi dedi. Ya'ni dunyosini qoldirib kelib musibatda kelyapti. Ammo oxiratdagi savdoda yutdingiz deganida Rasulullohning bu so'zini eshitib, qalbiga xursandchilik keldi. Abdulloh ibn Jahsh hijrat qilib keldi. Makkada qolgan uyini Abu Sufyon o'zini kitib olib sotib oldi. Uyini sotib oldi. Rasulullohga buni shikoyatini qilganida Ana tardo ya Abdulloh an yu'tiyaka Allohu biha daron khayran minha fil janna. Ya Abdulloh, axir sizga uning evaziga, ana shu uyingizning evaziga Alloh jannatda undan yaxshiroq bir hovlini berishiga rozi bo'lmaysizmi dedi. Roziman dedi, ana shu hovli sizga dedi. Ko'ring, boshiga musibat kelib turgan kishilarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanday bir ko'nglini ko'tardi. Payg'ambarimizning qilgan ishi tarixda bo'lgan emas. Muhojirlar Madinaga kelganda hech nafasiz kelishgan. Holi nihoyatda og'ir bo'lgan. Madinadagi ansorlar bilan muhojirlarni birodar tutintirdi. Hatto shu darajada birodar bo'ldiki, biri ikkinchisidan meros oladigan darajada yaqin bo'ldi. Keyinchalik bu hukm bekor qilindi, meros olmadi ular. Ansorlarda ahvoli yaxshi edi. Muhojirlardagi tang edi. Lekin shunday bo'lsa ham payg'ambarimiz ansorlarga ham shafqat qildi. Ansorlar Allohning roziligi uchun muhojirlarga borini berishga tayyor edi. O'shuning uchun bugun aytishdi. Yo Rasululloh, bizning xurmolarimizni teng bo'lib bermaysizmi muhojirlar bilan biz o'rtamizda dedi. Shunaligan o'zlarining mulkini shart bo'lib yarmini bermaysizmi dedi. Payg'ambarimiz ularga rahim qildi, qarang. Yo'q dedi. Sizlar kunlik tirishligimizga yordam bersanglar bo'ldi. Xurmo pishganda mevasiga sherik bo'lamiz, lekin daraxtlar sizlarning o'zingizlarniki bo'lib tursin. Ana shu moli mulklar o'zingizlarniki dedi. Faqat kunlik tirishligimizga yordam berib tursanglar bo'ldi. Xurmo terilgan paytda mevasini bersa tegmadi. Beramiz desa ham payg'ambarimiz ularga rahim qilib ovomayapti. Toki ovasa matida g'ash bo'lib qolmasin. Mana shu hikmat va rahmat tufayli Madinani ahvoli tuzaldi. Muhojirlardan keyin qorinlari to'q bo'lib ular ham davlat keldi qo'liga. Agar payg'ambarimizni mana shu bir hikmati va rahmati bo'lmaganida Madina bunday holatga kelmas edi. Mana birinchi bobni tugatdik. Ummatini zaiflariga bo'lgan rahmatini aytib o'tdik. Albatta bu aytganlarimiz dengizdan bir tomchi. Ummatini zaiflariga bo'lgan hamma rahmatini gapirdik degan fikrdan uzoqmiz. Kimdir yana ham ko'proq ilmga ega bo'lmoqchi bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning pokiza siyratiga murojaat qilgan bo'lsin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته